Barchaga ma'lum bitta haqiqat. Bu yo'llarda harakatlanishda mast holatda transport boshqarishning og'ir, ayanchli oqibatlari. Bu holatning hayratlanarli tomoni esa, shuni bila turib, o'zi va o'zgalarning hayotiga mas'uliyatsizlik bilan qarovchi ba'zi haydovchilarning oramizda hamon uchrayotganidir. Shunday holatlarning oldini olish va o'z vaqtida aniqlash maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahrida reyd tadbirlari o'tkazildi. Yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib tekshirib turibdi. Bu alkotester moslamasi sizni spirtli ichimlik iste'mol qilgan yoki qilmaganligingizni aniqlash maqsadida hozir tekshirdik. Sizni spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarib yurganligingiz aniqlandi. Sizga belgilangan tartibda Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 131 moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Mumkin emas-ku spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarish. Shunchalik targ'ibot aytib turibmiz, tashviqot aytib turibmiz, yo'l transport hodisalarini ko'rsatib turibmiz. To'g'rimi? Ko'rib turibmisiz ommaviy axborot vositalari orqali? Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Hozir sizni tibbiy ko'rikka taklif qildik. Mastlik holatingiz aniqlanib turibdi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib avtotransport vositasini boshqarib turibsiz. Mumkin emas-ku. Biror bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lishi mumkin. O'ylamadingizmi? O'yladim, o'zimda men komandir. Ishtingizmi axir? Yo, ichganligingiz aniqlanib turibdi mana. Alkotesterda aniqlanib turibdi. Sizga nisbatan belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi. Assalomu alaykum. Mayor Berdiyevman, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Spirtli ichimlik iste'mol qilmadingizmi? Qildik. Qildingizmi? Mumkin emas-ku transport vositasini boshqarish. Hozir yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi, to'xtamasdan harakatlanib turibsiz. Mastlik darajangiz yana aniqlanib turibdi. Oyog'ingizda zo'rg'a turibsiz. Qay zo'rg'a emas, normalda tan olib turibman lekin. Og'zingizdan spirtli ichimlik hidi kelib turibdi. Isiyap turibdi, havo. Bu dezodorantni ham ichsiring deydi havo. Endi yana buyurgan sef qo'ymadingiz shuni deydi. Ha, shundaymi? Yo'q, o'zingiz og'zingizdan kelib turibdi bu, hurmatli haydovchi. Nima sefganim uchundi, belki. Tibbiy ko'rikdan o'tasizmi? Borsak o'tamiz aga. Sizni tibbiy ko'rikdan o'tkazganimizda spirtli ichimlik iste'mol qilganligingiz aniqlanib turibdi. Transport vositasini spirtli ichimlik iste'mol qilib boshqarish mumkin emas, ko'zingiz ham yaxshi bilasiz, to'g'rimi? Ha. Shunchalik aytib turibmiz, shunchalik xalqimizga tushuntirib turibmiz. Yo'l transport hodisasini og'ir oqibatlarini tushuntirib turibmiz, ko'rsatib turibmiz. Yo'q, nima munchalik ichmadik-ku? Yo'q, ichgansiz, mana ko'rib turibmiz. Yo, bir kasa emas bu lekin. Yo, ishlamaydi. Ichmadinglar, tan olib turgan yo'q-ku komandir. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 131 moddasini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Bo'ldi komandir. Yo'llarda piyoda va haydovchilarning harakatlanish madaniyatini oshirish, mast holatda avtotransport boshqarish holatlarining oldini olish va yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga qat'iy amal qilinishini ta'minlash yuzasidan nafaqat Urganch shahri, balki viloyatimizning barcha hududlarida doimiy olib borilayotgan targ'ibot ishlari, reyd tadbirlariga qaramasdan ba'zi haydovchilar tomonidan yo'l qo'yilayotgan bu kabi qoidabuzarliklar faqatgina o'z hayotlariga yoki atrofidagi boshqa insonlar hayotiga xavf solishi mumkin xolos. Shunday ekan, e'tiborsizlik va qoidalarga amal qilmaslik oqibatida yaqinlaringizni sizdan ayirmang. Yoxud o'zga kimningdir bevaqt o'limiga sababchi bo'lib qolmang. Joylarda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan reyd tadbirlari davom etadi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati.